Assalomu alaykum, aziz vatandoshlar. Mana zinalarimiz bor, darvozalarimiz bor, karotlarimiz bor, har xil turdagi koloditslarimiz bor. O'zbekistonni hamma joyiga yetkazib berish stavkasi bor. Telefon nomerimiz 91lik kodi bilan 559 68 64. Qaytaraman, 91lik kodi bilan 559 68 64. Zinalarimiz, har xil turdagi karotlarimiz bor. Katta kichik darvozalar, zinalar, akfa romlari bor. Koloriz qoliplari ham bor. Chiroyli romlar. Yetkazib beramiz. Telefon nomerimiz 91lik kodi bilan 559 68 64. Hech kim anaqa qilmasdan bir yozayqan. Qo'yib qo'yayqan.